Bezelari shunaqa qarsildoq bo'lib chiqadigan shirinliklar ichida shohona shirinlik, нежный shirinligini tayyorlaymiz. Buning uchun xona haroratida turgan Rush Milk sariyog'larini elangan un bilan kukun holatiga keltirib, разрыхлитель qo'shamiz. Yaxshilab aralashtirib, tuxum sarig'i va Rush Milk smetanalardan qo'shamiz. Tuxum sarig'iga smetanani aralashtirib olib, yumshoqqina xamir qorib, xamirimizni ikki qismga bo'lib olamiz. Bezesini tayyorlaguncha muzxonaga yuboramiz. Tuxum oqiga ozgina tuz qo'shib, pik holatga kelguncha yaxshilab ko'pirtirib olib, so'ngra oz-ozdan shakar qo'shib, ko'pirtirishni davom etamiz. Bezeni shakarlari erib, yaltiroq holatga kelganda 2-3 tomchi limon suvidan qo'shib yuboramiz. Bezeyimiz tayyor. Biroz qotib olgan xamirlarni qirg'ichdan chiqarib olib, tayyor bezeyimizni qopchaga solib, tomchi shaklida ustiga quyib chiqamiz. Endi qizib turgan duxovkamizga 160 gradusda 50 daqiqa davomida konveksiya rejimida pishirib olamiz. Bu orada kremini tayyorlab olamiz. Krem uchun xona haroratida turgan Rush Milk sariyog'lardan 100 gramm solib, xohishga ko'ra варёный va oddiy сгущёнка dan qo'shamiz. Masalliqlarimizni yaxshilab ko'pirtirib, sovib olgan shirinligimiz ustidan quyamiz. Ustidan yong'oq sepib, ehtiyotkorlik bilan ikkinchi qavatini qo'yib, uni ham ustidan krem surtamiz. Ozgina yong'og'imizdan sepsak, shirinligimiz tayyor. Ismi jismiga monand нежный shirinligimiz tayyor bo'ldi. Oling, siz ham yeb ko'ring.